Yili balandidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, ekranga yaqinroq joylashib olasizlar. Sizlarga naqd uchtasini ko'rsatib o'taman. Bu 22 ham chiqibdi. Puli вообще qulay ekan. Oma shokolad bo'lib turibdi, мощный bo'lib turibdi. 2019 mi bu? 19. Xo'p. Salon holati, обшивка lari чёткий, заводской holatda turibdi. 226 ming, magnitofonlari, чехол. Salonga gap bo'lishi mumkin emas. Aka, мост, коробка, motor? Tomduga, tentbortiga ruxsati bor buni? O, balonimiz yap-yangi, to'rttalasi ham gaz benzinda, rama усилить bo'lgan deyishdilar. Gazlarigacha o'rnagan. Gazlarni ham ko'rsatib o'taman. Orqa holati listlarigacha o'rab tashlab ham qo'yishgan. Mana orqa holatini ham ko'rsatib o'tyapman. Xo'p, narxi qanaqa ekan 19imiz? Aka, narxi? Narxi 5100 kam bor. 5 1 kami bor. Bermaganingizchi? 4,5 qilishni bermadim. Ozgina ular bitadi. 100-200 bilan ish hal bo'ladimi? 100-200 bilan ish hal bo'ladi. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xo'p, nechi bor sizda? 20. Voy, sizda ham полный bozorda 20 qilib yubordilar, 20 dan baland. Narxichi? 5430. 5 4 kami bor. Varianti bor a? Variant yo'q, barter bor Damas. Barteri bor. Hozir o'tamiz oldingizga, akajon. Xo'p, ustakamizdan ham, mana navbatdagi ustakamizni ham ko'rsatib o'tyapman. Bor ekan ularda ham. Buni yili 2010. 2010. Zo'r lekin. Мост, коробка, motor. Omma rangi ham labe. Motor полный qilib qo'yilgan. Motor полный bo'lgan. Omma rangi ham bir boshqacha bo'lib turibdi haqiqatdan. O'ziga yarashgan обшивка larni qilib qo'yilgan. 179 ming, magnitofonlari joyida, чехол bar, hamma yog'i soz holatda bo'lib turibdi. Xo'p, мощный ekan. Xo'p, gazlari o'rnagan, ballonlarimiz yangi, rama полный усиленный, endi orqa holati, дуга lari, tint bortigacha ruxsati bor. Akalar, xo'p, gazi o'nda qancha qilib beramiz? 4,5 kam bor. 4,5 kelishtirib beramiz. Naqdga dedingiz, a? Naqdga. Barteri bormi? Yo'q. Hujjati zo'r bitadi, любой tomonlama. Generali bitadi. Buni bermaganizchi? 3,5 qilishni bermadim. To'rtdan pastga kelishamizmi? Ozgina nari. Ha? Atrofida? Xo'p bo'ladi. Buni mana shu kulminatsion daqiqalarga yetib keldikda. Qaranglar, 2022 bormi so'raganlar. 22 ni topib qo'ydim sizlarga. Voy voy. Oppoq цвет idan. Bu yurgani o'ziniki? 128 ming, magnitofon. Pulti bormi buni? Pulti yo'q. Xo'p, pastlarigacha полный шумка, чехол, bar. Pastdagi telefon raqamlariga, akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, narxini kelishasizlar. Sizlarga tayyorlardan ko'rsatib o'tyapman, yili balandlaridan. Ballonlarimiz yangi, tent bortiga ruxsati bor. Mashina gaz benzin, rama полный усиленный bo'lgan ekan. Hop, olgan odam ko'rib, minib, tekshirib bemalol olishaveradi. Mana shuncha joyimiz bor. Minsinlar, ko'rsinlar, gazini bossinlar, ana undan keyin yoqsagina pul sanashaveradi deyishyaptilar. Navbatdagi 22. Listlarni o'rab qo'yishgan, pastiga ham tashlab qo'yishgan. Buni qancha deymiz, toychoqni? 54 kam bor. 5400 kelishtirib beramiz. Xo'p. 5 dan pastiga kelishamiz. Kelishamiz, a? Xo'p bo'ladi. 5 dan pastiga kelishamiz ekan. Voy, 2022 ni ya. Telefon raqamingiz? 91 91 li 340 340 0015. 0015. Yili balandlardan so'raganlar bo'lsa, mana shu videodan topasizlar. 2022, 2010, 2019 tanlab tanlab olaverasizlar bitta odamni o'zidan. Yoqqani menga mana shu yoqda desanglar, minasizlar, tekshirasizlar, ko'rasizlar, test drive qilasizlarmi, xullas, ana undan keyin pul sanashaverar ekansizlar.